Qarang, buni qarang. Bu ham sement desam, sement emas ekan-da, o'g'lim. Yo'q, bu sement emas. Bu nima bu endi? Yancha gapirib bering. Наливной pol. Aa, bu silliq qilib turadimi lekin? Ha. Bu jincha baland pastini ham tekizlab beradi-da. Pol qilganda deng. Ha. Ha, qarang ha. Naryoqlari bo'pti-a? Ha, halari bo'ldi. Ha, mashat qolibdi-da, mana eshikdagi. Прихожка qolibdi. Ha. Xuddi shunaqa ramka narigi uydagi. O'sha kirib olib adashib qoldik biz. Sizlar o'zini Ay, tavba. Ko'rg'amchi ketishadi. Ko'rg'amchi. Kishimizni yo'llaymi? Qarang mana. Oyoqlari tekli. Ha, mana. Endi bag'iga o'tolmas ekanmiz mana. Ha, bular обед ni naryoqda qilishar ekan endi. To nima bo'lguncha ana shunaqa qilishuv ne silliq bo'ladi, ana shunaqa qilaversangiz. Ha. Qo'yilib, ha, uni qarang. Ne pollar tekis bo'lar ekanda. 24 soatda qatiydi. 48 soatda quriydi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Rosa chiroyli bo'libdi keyin. Tepalari. Endi hozir menga mebel bo'lsa, nima torayib qolasizmi? Ana shu ham hisobini olarmikin, Erkinjon? Naryoqlari bo'libdi, mana qarang. Pollari. Bo'ladimi narsa? Ana. Mebel qachon qilishar ekan, indashmani? Mebelga hozir nima pulimiz jicha kamroq deyishyapti. Mebel paka turib turaveradi. Agar mana shu чистовой ishlarni qilib olsak, Ha. Ha, bo'pti-da. Mana nimalari hali. O'shada mana eshiklaring chiroyli bo'ldi. Ha, Xudoga shukur. Rosa chiroyli bo'libdi lekin. Xonalari ham keng keng bo'lib.